Rasul akram aleyhisselam aytadilar: agar bandaning 3 kunlik umri qolgan bo'lsa, 3 kunlik o'sha oxirgi damda siylay rahmni qilgan bo'lsa, Alloh 3 kunlik umrni 30 yilga cho'zib qo'yishi mumkin. Siylay rahmni uzish natijasida Alloh taolo 30 yillik umrni 3 kunga qisqartirib qo'yishi mumkin. Qarang, umrni shunchalik ko'payib yoki qisqarishiga siylay rahm sabab bo'lar ekan.